Hurmatli penobeton ishqibozlari, mana hozir penobeton quyapmiz. Uylarni ichiga стяжка. Ikkinchi etajda mansardni poliga. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aytaverasizlar, qilib beramiz, xudo xolasa. Bu arzon topli izolyatsiya, ham izolyatsiya bo'ladi, ham стяжка bo'ladi. Issiq sovuq yaxshi tushadi. Qurt qumursqa kalamish bo'lmaydi, qattiq bo'ladi. Tepasi yursangiz oyog'ingiz botadon bo'lmaydi. Tepasidan buni topli pol qilsangiz, laminat, parket, gilom solib o'tirsangiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa qilib beramiz. Nomerlarimiz 91lik 654 48 02. Mana kattasida ham chiqdi. Shunaqa xizmatlarga yursa aytaverasizlar. Xizmatlarimizni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Xizmatdamiz, aytaverasizlar akalar.